Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. Jirafa universal дробилка mizni ko'rdinglar. 2026-yilda eng ko'p sotilayotgan 380 lik monsterimizni ko'rdinglar. Monster дробилка miz 220 voltligidan yetib keldi. Xudo xohlasa, skladimizga. 220 volt monster дробилка, bu yoqdan xashay mahsulotlari, mana kadrga olib keling. Xashay mahsulotlari uchun kattagina bunkeri joylashgan. Mana, ko'rishingiz mumkin. Don mahsulotlarini ham jirafida kichkinaroq bo'lardi. Bunisida katta qilib ishlangan. Bir 30-40 kilocha don ketadi. Bunimizda qulaylik tarafi, changitmasdan siklon orqali chiqarib beriladi. Bu yoqdan donlarni solsanglar yoki xashay mahsulotlarini og'izlari yopib qo'yilgan taqdirda bu yoqdan siklon orqali chiqariladi. Bu yoqdan как дымоход qilib tepaga changini chiqarib yuborsanglar bo'ladi. Bu monster дробилка mizga keladigan bo'lsak, motorlariga keladigan bo'lsak, 5,5 kilovatli, 5,5 kilovatli, 3000 оборот li, через ремень da aylanadigan motor bo'ladi. Через ремень orqali aylanadi. O'zida tok ko'rsatadigan datchiklari bor. 220 voltga ishlaydi. 380 monsterni 220 varianti bo'ladi bu. Ichki qismiga keladigan bo'lsak, ichki qismi segmentlar bilan joylashgan. 1, 2, 3, 4, 5 qatorli segmentlar bilan 1, 2, 3, 4 tadan молотковой lari bor mana. Bu tarafida ham bu xashaylarni kesish uchun, xashay mahsulotinglarni birinchi tiqqan paytinglarda mana bu resori bor, как 3 ta resor bilan kesiladi, o'tkir tig'li resor. Bu yog'ida, ichki qismida don, xashay mahsulotlarini kutib oladigan молоток, segment и mana sotalarni urib beradigan o'zida qalin temirlari bilan jihozlangan. Ichki qismiga gap bo'lishi mumkin emas. Man pichoqlarni sanay olmadim. Agar sanagan bo'lsanglar, kommentariy yozib ketinglar. Подшипник lari keladigan bo'lsa, подшипник lari масляный moylanadigan подшипник lar bo'ladi. Bu yoqqa siklonga o'tkazib yuboradi. Mana, ko'rishinglar mumkin. Bu yoq tarafini ham ventilyator bor bu yoq qismida. Bemalol ko'rishinglar mumkin. Bu siklonli дробилка miz O'zbekistonda hozirgi kunda yagona bo'lib turibdi. Xudo xohlasa, kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, raqamlarimiz 24:7 ishlab turibdi, bemalol telefon qilaverasizlar. Siklonli дробилка mizni qulay jihatlaridan biri, yana bir tarafi, don mahsulotlarini ham bu siklondan, ham past tomondan chiqarishinglar mumkin bu siklonli дробилка mizda. Xohlasanglar, to'kib qo'yasizlar, xohlasanglar, sotalarni tashlasanglar ham bo'ladi. Mana, o'zida xitoy бирка lari bilan turibdi, ko'rishinglar mumkin. Mana, keling, ko'rsating. Motorimiz обороты 2800 soat, minutiga 2800 marta aylanadi. Через ремень bo'lgani uchun 3600 ga berilgan. Mana, xitoy yozuvlari bilan turibdi, конкретный narsa. Xudo xohlasa, materiallari ham qalin. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, ekran ustidagi nomerlarga telefon qilinglar. Ishlash holatlarini ham Xitoy chorva texnikalari Instagram, YouTube, Telegram sahifalarimizda qo'yib boramiz. Bu дробилка mizda to'rt xil setkasi bo'ladi. Mana, ko'rishinglar mumkin, xashay, don, hammasiga. Ichida ham bitta mayda setkasi turibdi, o'ta maydasini qo'yib qo'yganmiz ichida, mayda setkasi yo'q deydiganlar uchun ichida ham setkasi bo'lib turibdi. To'rt xil setkasi bilan jihozlangan дробилка miz. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.